marhabo uz iymon va islom gavhari alayhisalu vassalom aytadilarki kim bir kunda yuz marta la ilaha aytsa alloh taolo uni yuzta xatosini kechiradi yuzta hasanot yozadi yuzta baloni rad qiladi va hokazo va hokazo ularni hammasi bugungi kunda o'zimizni shaxsimizga oilamizga mahalla mahallako'yga va butun olamga manfaat beradigan hayratlar alloh taolo aytadiki kim mani zikrim bilan mashg'ul bo'lsa so'rayotganlarni so'ragandan afzalini unga beraman deydi ikkita odam turibdi yoki bitta odam ollohni zikrini qilib o'tiribdi mashg'ul qolganlar hammasini qo'lini ko'tarib olloh uni ber olloh buni ber deyishyapti so'rovini so'rayapti ana haigi zikr <laughs> qilib turgan xudoni zikri bilan mashg'ul so'ramayapti <laughs> subhanalloh deb o'tiribdi la ilaha illalloh deb ollohga nima zikr <laughs> qilyapti haligi so'rayotganlarni <laughs> hammasini qo'shganda yana afzalini bunga beraman deydi ana zokirlik mana bu narsa allohni muhabbatidan boshqa narsada narsa uchun qalbida joy qo'ymaydigan narsa bandani bu dunyoyi oxiratini go'zal qiladigan saodatli qiladigan narsa eng muhimi zokir inson odoqli inson bo'ladi axloqli inson bo'ladi hech kimga zarar yetkazmaydi hech kimga ozor bermaydi chunki u allohning muhabbati bilan mashg'ul demazagarchiliklarga -e ahmoqgarchiliklarga uni vaqti yo'q tili aylanmaydi qalbi ko'tarmaydi uni